Hop 64. topikni, titkisini 17'den 21'gacha ishlash usuli. Hop namunasini o'qib olamiz. Shartida oldin aytganki, Tamil titko, quyidagini eshitib, pogi va kachi namunaga o'xshash, tehva, neyong va katın gosil. Dialogni mazmuni bilan o'xshash javobni toping. Har biriga 3 balldan berarkan. Ya'ni 17'dan 21'gacha nechta? 4'dan 5'dan. Har biriga 3 balldan beradi. Endi qarang, siz shu gaplarni titkida aytsa, bitta ayol mı erkak aytadi shu shartini va namunasini o'qiydi. Davom etishi 1 daqiqadan ko'proq. Siz shu 1 daqiqada nima qilasiz? 17 ni javoblarni o'qib turasiz, 18 ni javoblarni, 19 ni eplasangiz hammasini o'qib oling. Bunga e'tibor qilmang demoqchiman haqiqiy imtihonda. Xo'p, nimagaki namuna hammasida bir xilda. Endi namunani ham tushuntirib ketaman. Namuna aytadiki, erkak kishi Pyonjiril Soyo xat yozyapsizmi desa ne, ne degani ha. U demak ayol xat yozyapti. Davomida Tongseng Hante ukamga Pyonjiril Soyo xat yozyapman. Bu degani endi ayolning ukasi bor, to'g'rimi? Endi shu javob to'g'ri-da, shunga aytyapman mana. Namjanin Tongseng imnida erkak ukadir. Unaqa emas. Yojanin Pyonjiril iksimnida. Ikkita degan nima? Ikkita. O'qimoq. Shu so'z umuman kelmadimi? Ikkita degan narsa kelmadimi? Bo'ldi. Bu javob ketadi. Keyingisi, namjanin Pyonjiril simnida erkak xat yozyapti. Unaqa emas, ayol yozyapti. Shunda erkakmi, ayolmi gapiga ham e'tibor qilishingiz kerak. Va keyingisi, Yojanin Tongsengi simnida ayolda ukasi bor. Haqiqatda ukamga yozyapman degani ukasi bor. Javob to'g'ri, o'zi ko'rsatib qo'ygan-a. Endi 17. Xo'p, namja aytyaptiki, Sumishi, Sumi Neil ertaga Chuljang Kajio, Chuljang nima? Endi buni bilish kerak. O'sha Chuljangni bilmadingizmi? Kadani bilasiz lekin. Komandirovka ish safari Chuljang degani. Kada bormoq. O'sha Chuljangga ketyapsizmi deb savol bersa va davomida chal tani olsayo. Yaxshi tani olsayo borib keling dedi. Endi ayol aytadiki, "Achimenin hvesaya ol koyayo. Ertalabda firmaga kelaman. Chonyoga chulbalheyo. Kechqurun chulbalheyo jo'nab ketaman." Ha? A kireyo, shunaqami? Krom neil fayo. Unda ertaga ko'rishamiz dedi, ha? Endi shu narsalarni javobdagi narsalar bilan solishtiraman. Qarang, birinchi javob. Namjanin Chuljangil kamlidi. Erkak Chuljangga ketadi. Bu yerda mana matnni ko'rsangiz, matnni. Ayol ertaga jo'nab ketaman degan mana. Ertaga kechqurun jo'nab ketaman degan, ha? Ya'ni ayol Chuljangga ketyapti, to'g'rimi? Ayol. Demak, bir xato, bir x, ha? Bir x. 2. Yojanin achime chulbal ham deydi. Mana achime degan so'z kelmadimi? U achime firmaga kelaman ertalabda va chonyoq chulbal heyo dedi, ha? O'sha chonyoq chulbal heyo mana chizdim. Endi mana bitta achime chulbal ham deydi. Mos tushmayaptimi? Demak, 2 ham ketadi. 2 ketdimi? 3. Yojanin neil hevesayi ankam deydi. Inkor narsa kelmadi, ha? Ya'ni ankam deydi degani bormaydi. Firmaga bormaydi emas. U ertaga keladi. Demak, 3 ham xato. Va 4. Namjani neil yojaril mandal komnida erkak ertaga ayol bilan uchrashadi. Haqiqatda oxirda mana erkak aytayaptiki, krom unda neil ertaga puvayo ko'rishamiz. Haqiqatda uchrashadi. Tushundinglarmi? Shu narsa javob. Buni endi amaliy audiosini ham eshitib turib, bir martada mayli tushunman. U aytayotganda miya birdaniga tarjima qilib ketirish kerak. Bitta so'zni aytsa, masalan, kada degan so'zni o'ylab turmaslik kerak-da. Avtomatik tarjima bo'lishi kerak. Bu yo'g'iga karishasidan o'qib o'tirmang. Birdaniga tarjimada keting. Birdaniga tarjimada keting. Xuddi shu narsani men yetib o'rgataman mana. Ayol aytyaptiki, cho degani endi men. Shikpang opsoya degani shikpangni bilmayapsiz, ha? Aslida yeydigan nom deganda, shikpang yo'qmi dedi, ha? Shikpang yo'qmi deyapman. Xo'p, endi erkak aytyaptiki, "Ne? Ta palyoso." Ha, ta degani hammasi, palyoso sotilganligi sababli chigim. Yana hozir tashi yana mandalgoy simnini tayyorlayapman. Xolos erkak non tayyorlayapti xolos. Ha? Ayol aytayaptiki, krom onjechim omyon tveyo. Unda taxminan qachon kelsam bo'ladi desa, seshichim oshmyon tvemnida. Taxminan soat 3da kelsangiz bo'ladi. Bu degani ayol yana keladi. Ha? Endi qarang. Yojanin shikpangil motsa simnida. Ayol shikpangni sotib ololmadi. Haqiqatda hali sotib ololmadi. To'g'rimi? Sal to'g'ri kelyapti. Namjanin yojaygi pangil cho'simnida. Oxirini o'qiymiz mana. Pangil cho'simnida nima? Nonni berdi. Bu yerda hech qanaqa berish haqida gap ketmagan. 2 xato. 3.
Yocanın igose seşiye vasimide. Ayol bu joyga soat 3'de keldi. Ötken zamanıga metbobinin. Bu yerde o 3'de endi keledi. Agar kelse aga. 3'de kelip bomagan. O oldun kegan. Şunda uçam hatu. Ve 4. Namcanın çigim pankçibe tani ol komnide. Erkak hozir. Oşa novay konege kaytip kelmokçi. Tani oda borup keledi dendi. Bu yerde ayol keledi ha. Ayol. Hozir mesu soat 3'de. Oşanda fakat bir doğru bu koledi koloz. Bir. 19, 19. Hatta şu hazır tahlilde beriyotkan narsalarını, videosunu koyarsınız da, başka testlerde işletesiz şu narsanı. Sol isteriz de. 19'da erkek atıp ki sumişi, sumini atıp ki miyongşi, kiyoronşigi. Miyongşi, kiyoronşigi. Miyongni, kiyoronşigi. Yani toy marosumu, ilgopşici o. Suat yetti deme dedi. Ve devam ede, ice kaya geçiyo. Endik borçumuz kere aydısa, ayol atıp ki ney? Ha? Kronde lekin uri otoke kalkayo. Biz otoke kanday kalkayo. Bu yerde de gramatikalarını yoklaşınız kerak bugan. Kanday boramız dese çarıl tago kajigo kalkayo. Yani kajide de yani ege bulmak olmuga. Yani bunu tercüme kılmasanız am şey. Yani çarıl kalkayo. Yani çar de yani moşine mi kalkayo boramız mı? Moşine de boramız mı dese kogi. U yer nomu jude. Pokça pahadanın manosu ikte. Murakka itkilec. U yer judayam tiqilinch ligi sababli Chexachollo metroda kaninge ottayo. Bu yerda endi ninge ottayoni grammatika sifatida yodlaysiz, ya'ni borishlik qanday? Metroda borsak qanday desa, ayol aytadiki kireyo, shunday. Kiri makil sudo isinikka. Yo'l makida degani tirband, leil su itta ishi mumkin, do degani ham. Yo'l tirband bo'lishi mumkinligi sababli Chexachollo qayo metroda boramiz. Qarachi, bundan endi umumiy ma'no yol tırbant bol yaptı. İkitesi metroda borçluğa karol kıldı. Minsu'nu tuyga, Miyong'nu tuyga. Namcanın Honca Kironşuk'a kalkomluydu. Honca ne mi? Honca, yolgız. Bu yerde yolgız degen bu mada. Birga boramız dedi. Demek bir hato. Bir hato. İki. Yocanın ilgop şeyi. Ayol yetti de. Namcanın manal komluydu. Erkek bile uçuraşmokçı. Bu yerde o zaman ikitesi gapleş yaptı. Bu degeni uçuraşmaydı. İki yam hato. Uç. Yocanın Chexachollo kiyoronshigi kalkomnide. Ayol metroda toy marosimiga bormoqchi. Haqiqatda shunaqa dedimi? Erkak maslahat berdi amani. Juda tirbandligi sababli, mana pokcha panika tirbandligi sababli. Xo'p, metroda borishlik qanday desa, kireyo. Kireyo degani bu tasdiqlash. Haqiqatda metroda boraman degani. O'shanda 3 to'g'ri bo'ladi. Ayol metroda boradi. Erkak ham boradi-yu, lekin javob to'g'ri tushyapti. Va 4-inchisi namjanning kiyoronshigi charil kajigo kalkomnide. Erkak toy marosimiga nima? Mashinada boradi. Unaqa emas. Ikkitasi ham metroda boramiz dedi. Shunda 4 xato, faqat 3 qoladi xolos. 3 to'g'ri. 20-inchisi ayol aytibdiki, sonnim, ya'ni mehmon, shiksa mashikka hasho soyo. Shiksa nima? Ovqat. Mashikkani bilmayapsizmi? Hasho soyo. Ya'ni ovqatlandingizmi deyapti. Mazali. Nima hasho soyo? Ha, mazali bo'libdi. Olma yeyo. Endi buni bilasiz, sodda lug'at. Qancha o'sha narx qancha desa, iymon vonimnide. Bu yerda summa muhim emas. Ba'zida summa muhim emas, lekin holatga qarab kerak bo'ladigan holatlar ham bor. 20 ming von intonesiro. Bu yerda ironi endi tarjimalari. Yodlab olasiz buni. Ga, da orqali sifatida. Shu to'rtasidan qaysi biri tushsa, ishlatib ketasiz. Ko'pincha lekin da tushadi, ko'pincha. İnternette, yoki internet orqali, orqali. Yeyagil hashoso, yeyakadinmi? Zakaz qilmoq. Zakaz oxir aso oso tushyaptimi? Zakaz qilganingiz uchun 10 won, ya'ni 10. 5000 won harin tvyosimnida chegirma bo'ldi, ya'ni skitga qildik. O'sha narsa endi kalit sizlarga. Kalit. Harin tvedani endi esda saqlaysiz. Demakki, xo'p, davomida ne i kadiro karta orqali, bu karta orqali kesan hadi degani hisoblamoq, ya'ni to'lab bering. Kesan hadi chusiy degani hisoblab bering. Endi ayol nima? Restoranda ishlaydigan bitta ishchi, erkak ovqatlandi, xullas, erkak mehmon. Namjanin chigim kadiga opsimlidi. Kadiga opda nima? Kartasi yo'q. Bu yerda karta orqali hisoblang dedi, ha? Demak, bir ketadi. Nimaki kartasi bor. 2. Namjanin intonesiro yayak esimlidi. Erkak internetda zakaz qilgan. Haqiqatda mana 3-chi qatorni ko'rsangiz, internet orqali zakaz qilganingiz uchun 5000 won skitka dedi, ha? Demak, 2 to'g'ri bo'lib qoladi. 2 to'g'ri. 3. Yojaning ishikchangi, ishikdangi cho'im vasinda. Cho'im nima? Birinchi. Cho'im.
İlk Marta degen. Bu yerde unaka manu da gap gelmega. İlk Marta keldim aslında. Hop va torinçisi Yocanı namcava kaçı şikseril hesim dedi. Kaçı ne mi? Birge. Birge okatlandı. Unaka mas. Bu yerde birgelikte degen narsa keme yaptı. Şunda fakat iki. 21-si. 21. Ayol aytayap ki min sushi. Ariba itihal gosil çacası. Ariba iti ne mi? Koşumça iş. Gosil degen de narsa yok ki joy ne. Bu yerde joyu. Siz bilmeyapsiz mi? Osha ariba iti qiladigan chaja soyo, toptingiz mi? Ariba iti toptingiz mi deb tarjima qilasiz-da? Erkak aytadiki, "Aniyo, yo'q, ajik mod chaja soy." Ajik nima? Endi buni bilishingiz kerak. Hali mod chajasini topa olmadim. Va ayol aytadiki, "Mana shu 3-chi gapida ko'p narsa bor, 3-chi gaplarda. Solishtirsangiz. Chega ilhanin, men ishlayotgan pangmulgani so." Ayol qarichi muzeyda ishlayapti ekan. Men ishlayotgan muzeyda ariba iti hal qo'shimcha ishlaydigan saramil odamni chakko ininde Kadir yaşayotgan edi. Sengak isoyu. Yani fikringiz bor mu? Yani o şey joyda işleşke fikringiz kanday. Nima deysiz degen. Erkak aytadiki pangmulgvan arbeytinin an hep anında degeni. An hada nima? An hada. Kılmaslik. Yani o şey muzeyde işlap kormagan manu lekin hanbon. Bir marta hepogo şimneyo. Kıp korusunu koklayman. Ayol muzeyde işle yaptı. Şunu endi. Eşitmasdan oldun cevaplarını okuvasanız sizde şekillenedi. Nima mavzuda gaplashi. Hop qarang. Yojaning namjava ayol erkak bilan qatin eril hamlida o'xshash ishni qiladi. Bunaqa emas ha? Ikkitasi qo'shimcha ish haqida gapiryapti. Bir xato. 2. Yojaning pangmulganasi ilhago ismlida ayol muzeyda ishlayapti. Haqiqatda 3-chi qator mana birinchisini ko'rsangiz 3-chi qato. Chega ilhaning pangmulganasi men ishlayotgan muzey. Bo'ldi. Bu degani ishlayapti mi? Demak 2 to'g'ri bo'lib qoladi. 2 to'g'ri. 3. Namjaning pangmulganasi eril hepasimida erkak muzeyda ishlab ko'rgan, ha? Mana oxirgi qatorni ko'rsangiz, an hepanninde degan. Ishlab ko'rmaganmi? Demak 3 xato va 4 namjaning arbeytiril an haryogo hamida an nima inkor. Ishlamoqchi emas. Bu yerda ishlamoqchi. O'shanda faqat 2 qoladi xolos.